Assalomu alaykum. Nimaga multfilm qahramonlarining qo'lida 4 ta barmoq bo'ladi? Bu iqtisodiy sabablarga ko'ra paydo bo'ldi. Haqiqat shundaki, 5 barmoqli qo'lni chizish uning soddalashtirilgan versiyasidan biroz qiyinroq va kadrlar bo'yicha animatsiya haqida gap ketganda qo'shimcha barmoq juda katta hajmdagi animator ishini talab qiladi. Aynan shu sababli nafaqat animator, balki taniqli tadbirkor bo'lgan Walt Disney o'z qahramonlari barmoqlarini kamaytirib, shu bilan ko'p pulni tejashga muvaffaq bo'ldi. G'oya shunchalik yaxshi bo'lib chiqdiki, aksariyat multfilmlarda hali ham 4 ta barmog'i bor. O'zimizning milliy multfilmlardan qo'ymasin. Umuman barmoq-parmoq yo'q. Xarajat esa negadir o'sha.